فریده خان منگ قراری چقدر نمیشکلی هم سیست خجت کنید خجت؟ طرق خجت شو آلگیم ما رقم بلن یازیم یا که خط بلن هیچ بلن آلگیم آلگیم 500 من کز یاشی بلن یازیم رقم بلن هم یازیم خرق بلن هم یازیم من که خالق جانو پیچکره خالق جان السلام علیکم و علیکم السلام کلین چاقرتیرگان ekansiz ها چاقرتیردم sizga bir zo'r ko'rsatuv taklif qilmoqchiman mengami rahmat xo'jayin salomat bo'ling xo'p mikrofonni olasiz mikrofonni olasizda ko'chaga chiqasiz bormi sayilgohlarni keldim shu yerda yurgan o'tgan ketganlar bor-ku o'tib ketganlar emas o'tgan ketganlardan savol javob qilasiz nima deb savol beraman boshlig'ingizni yaxshi ko'rasizmi boshlig'ingizni boshlig'ingizni yaxshi ko'rasizmi ko'rsatuvni ham nomi shunaqa bu mening boshlig'im hali odamlar o'zini boshlig'i haqidagi fikrlarini aytaveradi zo'r-ku xo'jayin qiziqsiz sizga shunaqa kutilmagan g'oyalar keladi shuning uchun juda hurmat qilaman sizni xo'jayin salomat bo'ling bu siz ham hurmat qilavering boshlig'ingiz bo'lar assalomu alaykum aziz yurtdoshlar mana bugun televideniyamizda yana bir yangi loyiha hali tesha tegmagan hech kimni xayoliga kelmagan ajoyib loyiha bu mening boshlig'im ko'rsatuvi azizlar ko'rsatuvimizda qatnashishni istaganlar bo'lsa ko'rsatuvimizga kelib murojaat qilishlaringiz mumkin assalomu alaykum assalomu alaykum bu mening boshlig'im ko'rsatuvi ishxonada ishlaysizmi ha demak boshlig'ingiz bor ha boshlig'ingizni yaxshi ko'rasizmi ha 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 menimcha yolg'on gapiryapsiz ya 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 hozir qo'ng'iroq qilib ha boshliq men sizni yaxshi ko'raman deb ayta olasizmi ha qani qo'ng'iroq qilingchi boramiz mana shunaqa ajoyib kayfiyatni ko'taradigan yurtdoshlarimiz ham bor azizlar majlislarda emas ha ha assalomu alaykum va alaykum assalom yaxshimisiz tuzimisiz rahmat yaxshiman siz juda bir qo'li ochiq saxiy insonsiz rahmat rahmat sizni yaxshi ko'raman xo'jayin naimjon bilasizmi ha bizga yangi xodimlar tashrif buyurdi sizni o'rningizga yangi xodim qabul qildik ertadan nima deyaptilar nima deyaptilar ishga kelmasangiz ham bo'laveradi xo'jayin siz juda bir pastkash insonsiz nima sizdagi pastkash inson yo'q dunyoda umuman kerak emas sizlarga xo'jayin boring shunaqa past odam bo'ladimi tavba qilib azizlar davom etamiz endi shunaqasi ham bo'lib turadi qani ketdik assalomu alaykum bir daqiqaga mumkinmi yo'q bir daqiqa shoshmang mana ishga ketayotgan ekansiz haligi boshlig'ingizga demak ishxonada ishlasangiz boshlig'ingiz bor shundaymi boshlig'ingizga hech yaxshi ko'raman sizni deb aytganmisiz конечно har kuni aytaman har kuni ertalab obedda kechqurun har doim yo'q man xo'jayiningizga demayapman boshlig'ingizga aytganmisiz aytamanku qara hozir telefon qilib men sizni yaxshi ko'raman deb ayta olasizmi yo'q nega endi chunki uyda bo'lganlarida yonimda xotin bo'ladi o'shanga manga telefon qilmadi deganlar siz kotiba bo'lib ishlaysizmi ha rahmat sizga ishga kech qolmang <Ha. gülüyor>
Assalomu alaykum. Kechirasiz, bir daqiqa vaqtingizni olaman. Xo'p, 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 eshitaman. Biz bu mening boshlig'im nomli ko'rsatuvdanmiz. Boshlig'ingiz bormi? Bor, men ularni juda ham yaxshi ko'raman. Hozir qo'ng'iroq qilib yaxshi ko'rishingizni ayta olasizmi? Aytaman. Shunday imkoniyatni biz sizga beramiz, marhamat. Ko'pchilik necha yil birga ishlagan bo'lsa ham yaxshi ko'raman deb aytmagan bo'ladi. Shunaqa yurtdoshlarimiz ham ko'p. Shuning uchun Allo, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bezovta qilmadimmi? Vaqtingizni oldim, uzr. Men sizni yaxshi ko'raman. Siz bor, men ishlab yuraman. Siz bor, men mehnat qilaman. Mana ishlaganimdan juda ham xursandman. Siz juda ham yaxshi ko'raman. Nima? Qaytayotganda 4 ta non olib keling. Tushmadim. 4 ta non? Meni boshlig'im, bu meni xotinim. Bo'l, bo'ldi, xo'p. Suv ham qo'shaman, xo'p, xo'p. Non bormasam gap eshitaman. Mayli, mayli, rahmat kattakon. Mana aziz yurtdoshlar, oramizda shunday xotinni qo'lda ishlaydiganlar ham bor. Lekin juda ham kam. Ko'rsatuvga maxsus qo'shiq yozdiramiz. Qo'shiq? Ha, so'zlari ham taxminan mana bunaqa. Bu mening boshlig'im. Bu mening boshlig'im. Bu mening boshlig'im. Bu mening boshlig'im. Boshliqlar to'yiga borsa ham bo'ladi. To'yiga? Ha, to'yiga borib turib, boshlig'imni taklif qilaman deb qo'shig'ini aytsa, boshlig'ining xodimlari. Juda ham yaxshi qo'ya. Yaxshi. Zo'r qo'ya xo'ja. Keyin xodimlar ham har xil. Ishlayotganlari bor, ishdan bo'shab ketganlari bor. Qo'lga tushganlari bor. Xatoga yo'l qo'yganlari bor. Ana o'shalar bilan ham borib savol javob qilasiz. O'tiradi, keyin yig'lab, "Ko'r bo'laman sizdek boshlig'i bilmasam, qadriga yetmabman. Meni kechiring, yana bir marta imkoniyat bering." Yig'lab va tasalli. Azizlar, bugun mana anchadan beri ishsiz yurgan Qodirjon Hodiyevni xonadonlarga tashrif buyurdik va ularni suhbatga tortishga harakat qildik. Qodirjon, assalomu alaykum. Va alaykum assalom, yaxshimisiz? Avvalo rahmat, shunchalik bizga intervyu beraman deb rozilik berganingiz uchun. Endi Qodirjon, bilasizmi, inson ko'ngli degan narsa bordi. Endi sizga hozir ishsizlik haqida gapirish o'zi ham og'irda men uchun. Mana marhamat, sizda shunday imkoniyat bor, ikki og'iz shu. O'z fikrlaringizni bildirsangiz, anchadan beri ishsiz ekansiz, shu haqida ozgina gapirsangiz. Yaxshi bir korxonada ishlardim. Ishim tayinlaydi. Yeydigan narsam tayinlaydi. Ishxonaning o'rtoqlarim bor edi. Men zaqinib, o'ynab, kulib ishlardim. Yediğim ovqatim tayin, ichadigan suvlarim tayin. Uyda kutadigan oilam bor edi. Shu bir kun nima bo'ldiki, bir ikkita ishsizlarga qo'shilib ishga bormay yurdim. Ishdan uzoqlashdim. Ishxonadagi o'rtoqlarimdan uzoqlashdim. Shu bo'yi ishsiz bo'lib qoldim. Oy, yig'lamang, yig'lamang. Nega yig'laysiz? Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi xalqimizda daraxt bir joyda ko'karadi degan maqol bor. Shuning uchun agar shu eski ishxonangizga yana taklif bo'lib, Qodirjon, ishlang deganda nima degan bo'lardingiz? Nima qilgan bo'lardingiz? Qanday yo'l tutgan bo'lardingiz? Mana siz yurganimga 7 oy 12 kun bo'ldi. İşimi judayam sog'indim. İşimi qadri bilmayapti. Har kuni ishdan uyga kelsam onam kutib olardilar. Agar meni kechirib ishga qabul qilishsa men ishlayman. Kechalari kechalari kunduzi kunduzi demasdan ishlayman. İşlesem bo'ldi. Shu o'rinda yana bir fikr tug'ilar ekan. O'zingizga o'xshagan ishsizlarga, hozirda vaqtincha ishsizlarga nima degan bo'lardingiz? Antin o'zlarimga maslahatim, ishsizlik yo'liga kirmanglar.
yo'lni oxiri yo'q ekan. Men siz o'tirishini qadriga yetib tushirib, ishlaylar, mehnatdagi rohat deyishadi. Aziz yurtdoshlar, so'nggi pushaymon o'zingga dushman deganday, mana Qodir janob ishdan bo'shaganlarga afsuslanib, yana imkoniyat berilsa albatta juda yaxshi ishlar qilaman, oldingidan ham yaxshi ishlayman deb va'da berdilar. O'ylagan niyatlaringizga yeting Qodirjon. Tez orada sizni ishxonada ko'ramiz degan umidimiz bor. O'chiring bo'ldim. Qarang, ana yerda yotib bir narsa esimga tushib qoldi. Kitob turganmishda, bir ikkinchisiga aytdim. Mana u to'ringdagi yosh ayollar bir-birini juda sevishadida, bo misoli kabutarlardek desa, ikkinchisi ha sevishadi, kabutarlardek sevishadi. Birinchi kuni eri derazadan uchsa, ikkinchi kuni xotini uchadi. Assalomu alaykum xo'jayin, yaxshimisiz? Va alaykum. Kirsam maylimi xo'jayin? Kirib bo'ldingku. Bezovta qilmadimmi? Bezovta qilding. Men xabar olaman, bo'lmasa. Ey, men qara bo'l, keldingmi, kelding, gapingni gapir. Xo'jayin, zo'r yengiligim bor. Nima ekan? Zo'r ko'rsatib olib keldim. Zo'r ko'rsat. Zo'r ko'rsatdim. Qayoqda o'g'irlading? Men o'g'irlamadim. O'zim o'ylab topdim, xo'jayin. Xullas, dingo degan ko'rsatuv. Dingo. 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 Xullas, men sizni plastik kartangizni olaman, ko'chaga chiqaman, odamlarga savol beraman. Savolimga javob topsa, men ularga pul beraman. Hamma ko'radi bu ko'rsatuvni. Hamma ko'radi. Undan ko'ra bunday qilsang-chi. Ko'chaga chiqib, odamlarga savol bersang, seni savolingga javob bera olmaganlardan pul olib turib, meni plastik kartamga tashlasang. Kim ko'rmaydi? Men aytgan variantni qilaylik, hamma ko'radi xo'jayin. Sen aytgan variantingni faqat men ko'raman, bilasanmi? Qancha ketdi yorimdan pul. Xo'jayin, mana qarang. Bir pasta mana videoga ham olib keldim mana. Telefonga syomka qildik. Ha, texnikamiz yo'q xo'jayin, shuning uchun vaqtinchalik mana qarang. Xo'sh. Uzr. Mana buni mana. Mana qarang. Bo'ldimi? Bo'ldim. Xo'sh, mana boshlandi. Assalomu alaykum. Kamina Xargiz Fattoyevman. Men ko'cha yurtdoshlarimizga har xil savollar berib, ularni ro'zg'orlariga yordam beraman. Ularga savolimizga javob topsa, pul to'layman. Demak, ketdik. Assalomu alaykum. Bu dingo ko'rsatuvi. O'zingiz tanishtiring. Men Doronman. Doron aka, nima ish qilasiz? O'qiyman. Qayerda o'qiysiz? Milliy taomlar fakultetida. Qarang, kontraktingiz nechi pul? 10 million. 10 million. Nechinchi kursiz? 1. 1. Bo'lmasam, bunaqa dingo ko'rsatuvda hali bo'lmagan, men sizga hozir savol beraman. Savolimga javob topsangiz, 4 yillik kontraktingizni o'zim to'la beraman. Tayyormisiz? Oson savol. Faqat topishga harakat qiling. Savolim, Amerika Qo'shma Shtatlarining madhiyasini 4-chi qatorni yoddan aytib bering. O'qigan, budjetga o'qigan. Sirim bola. Ketdik. Azizlar, biz hozir mana oshxonaga tashrif buyurdik va oshxonadagi xo'randalardan savol-javob qilamiz. Assalomu alaykum bolalar, yoqimli ishlaqa. Men hozir sizlarga 3 ta savol beraman. 3 ta savolimga to'g'ri javob bersanglar, mana shu hamma yeb ichganlarning pulini men o'zim plastik kartochkam orqali to'lab boraman. Tayyormisizlar? Kim savolimga javob beradi? Siz. Xo'p, mayli. Savol: yer tagida oltin qoziq. Sabzi. Maladdes, ular birinchi savolimizga to'g'ri javob berdilar. Ikkinchi savolimiz: botqoqlikda yashaydi, vaq qiladi. Qurbaqa. To'ppa to'g'ri. Ikkinchi savolimizga ham uddaburonlik bilan javob berdilar. Hamda uchinchi savolimiz, bu juda ham qiyin savol. Yaxshilab diqqat qiling. Bo'g'irsoq ertagini qahramoni. Bo'g'irsoqda?
Qat'iy javobi shumi? Qat'iy javobdir. O'ylab ko'rasizmi? Yo'q, shart emas. Albatta, bu bo'g'irsoq edi. Sizlar hamma savolimga to'g'ri javob berdinglar. Men endi mana shu hamma yeb ichganlarni pulini plastik kartam orqali to'layman. Rahmat. Alo aka. Ha, gap pulingiz o'rtoqlar yeb ichganiga to'lab yubordi. Ha, bo'ldi. Boshqa meni plastikimga ishonib qolmanglar unaqa. Xo'p. Qani, davom etamiz, ketdik. Voy, he, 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 aka, aka, bu dingo ko'rsatuv. Yo, yo, shosh, men shosh, men bu telefonni soling. Yo, aka, bu dingo ko'rsatuv, eshitinglar, men eshitinglar. Eshitinglar, menga qarang, bildim, eshitdim, archani orqasidan siz pora beryapsiz. Pora emas, qolgan bo'g'inlar. Ha, pora beryapsiz, eshitdim. Men sizga savol beraman. Savolimga javob topsangiz, siz o'rningizga porani men beraman. O'zim to'layman. Agar savolimga javob topa olmasangiz, o'zingiz berasiz. Tayyormisizlar? Xo'p. Savol. Ayol kishini erkak kishiga nisbatan nimasi uzun? Sochimiz kerak. Topa olmadingiz, familiyasi uzun. Endi mana o'zingiz porani o'zingiz beradigan bo'ldingiz. Xo'p, azlar ko'rib turganingizdek xatga tushding, o'tga tushding, videoga tushding. Nimani? Shuni kesib tashlash uchun nechib bersa bo'ladi? Men pul olmayman. Bo'ldi, xatga tushib bo'ldinglar uchun. Qani, ketdik o'zimiz, ketdik. Kerakli joyga beraman men, ketdik. Assalomu alaykum. Navbatdamisiz? Qarang, men sizga hozir savol beraman. Savolimga javob topsangiz, siz kirasiz. Topolmasangiz, men kiraman. Rozimisiz? Xo'p, savolim, mashinaning nechta baloni bor? 4 ta. 5 ta. To'g'ri javob. Qoching, men kiraman endi. Dingo ko'rsatuv davom etadi. Biz hozir Mirobod tumani jarima maydonchasidamiz. Qarshimizda Nexia 3 hamda Nexia 3 avtomobilini egasi turibdilar. Assalomu alaykum. Bu Dingo ko'rsatuv. Bu Dingo ko'rsatuvi. Men sizga savol beraman. Savolimga javob topsangiz, sizni mashinangizni jarima maydonchasidan olib chiqib, hamma jarimalaringizni to'lab beramiz. Savol. Nima qonunni buzdingiz va kim mashinani olib chiqib beradi? Qarama qarshi yurdim. Qizil svetoforni o'tdim. Peshqadam. Voy voy. Azgina. Yetishdim-da. Kim olib chiqib yuribdi mashinani? Erim. Eringiz, yaxshi. Siz hamma savollarimizga to'g'ri javob berdingiz. Va bemalol jarima maydonchasidan mashinangizni olib chiqib ketishingiz mumkin. Rahmat, adasi. Nimaga aytmasang, necha marta aytaman, ichmagin deb. Ana. Yoqdimi? Zo'r bo'ladi. Ha, tushundim. Men qarab, juda zo'r bo'ladi-yu bu. Bor-ku bunaqa ko'rsatuv. Yo'q. Bor, bingo degan ko'rsatuv bor-ku. Yo'g'i? Yo'g'i, hey. Voy, qara, u ko'rsatuvni boshlovchisi ham, sen ham kallangga bir xil fikr kelganini qara. O'g'irlashibdi, o'g'irlashibdi. Ustam fikringni o'g'irlashibdimi? Fikrlaydigan ham bo'lmay qoldi. Mayli, mayli. O'tmadimi xo'jayin? O'tmadi. Mayli, o'tadiganini olibdi. Zo'rcha o'zing o'tib ketib qolmasang bo'ldi. Yaqqa keluvdik. Ana tosh og'ir ekanda. Tosh ko'taraverib, cho'pon sig'may qoldi. Cho'poniga bir narsa tushib qoldi. Bir ona bola bankka kiribdi-da. Ona plastikni bankomatga tiqib, pulni yuvib. Bola shunday qarab, "Ya, ona, mana bankomat ichida dadam o'tiribdi." Ya. Hojay, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hojay, keldim yana. Yana keldingmi? Keldim. Bu safar o'tadigan ko'rsatuv olib keldim. Yo'q. Ha. Mana. Yana telefonga syomka qilib berdim. Qanaqa bo'lasan? Imkonim shuda, siz oldin so'rang, bu qanaqa ko'rsatuv deng, qiziqing. Bu qanaqa ko'rsatuv qo'sh? Xullas, qarang, tasavvur qiling. Ha. Sizning qizingiz bor. Yo'q, menda o'g'illar. Yo, siz tasavvur qiling-da, sizning qizingiz bor. Qizingizga to'y qilib uylandim. Men kim bo'laman? Sen uylandin.
Ha, ben kızımı uylandım. Ben kim bulamam? Sen muttaham bulasın. Niye? Kızımın başını eğlendirip uylamakam bulasın sen. Ya, siz çünmediniz bana karı. Gata gata uyla bilen, karneye surneyle bilen yüzge bardik. Kim bulamam? Sen bilak bulasın sen. Öyle? Sen hiç kim çakırmasayam, karneye surneyle bilen bastırıp kızı. Siz çünmediniz. Hullas, kızınızı eri sizge kim boladı, siz onu kim bolasın? Ben onu kaynata bolamam, o mangi... ...küyoğu bolam. Ana, ana, o şey kaynata küyoğu. Ben şuna korsa tokuldum. Kaynatam general diken korsa tokuldum. Kanaka o korsa. Hullas, kaynata küyoğuyla yığılır. Her gün çoyhanına çoyhanı yürüşecek. Bir gün o kaynata köyü çoyhanı kıladı. İkinci gün bu kaynata köyü çoyhanı kıladı. Bir kızı ulaki çoyhanası için artık 200 milyon lira. Ana. Ana. İyi. Gel şunu korsan şu kızı rahat. Yok. Avvalo assalomu alaykum hurmatli tele tomoshabinlar. Qaynatam general ko'rsatuv yana efirda. Endi nimaga bu bitta o'zi olib boryapti deb hayron bo'lishingiz mumkin. Har doim Oybek bilan olib borardim, xabaringiz bor. Bugun Oybek 5 yil to'y bor ekan, sal chiqib ketdi ularga. Endi meni otimni aytsam Muhammadjon. Majli mahallada bir 15 kundan beri rais bo'lib ishlayapman, hali yengiman. Mahallamızda endi mana namunali bir oila bor, Shoqosimovlar oilasi. Bugun mana Shoqosimovlarni o'yida mehmonda biz. Endi mana dasturxonni ko'rsatmaymiz-ku? Ko'stayadi yo, so'stayadi de. Buning uchun ularga 200 ming so'm mahalla fondidan ajratib bergan biz. Qani nima qildi shu 200 mingni? Uval qilmadimi? Nima qildi hozir hammamiz guvohi bo'lamiz. Va qolgan qaynota kuyovlari o'zani bularga bergan ballarini birgalikda ko'rib chiqamiz. Marhamat, tomosha qiling. Choyxonaga gapir. Choyxonaga gapir. Ayniqsa sauna basseyniga umuman gapir. Voy shunaqa maza qilib suzyapman. Voy it balulib o'lib ketyapman. Munaq qilib, munaqa tushib. Munaq qilib, munaqa tushib. Voy juda maza qilyapmiz. Endi suv qolmadi-yu, endi mayli endi. Mayli, men sho'mirib oldim, maqsadimga yetdim bo'ldi. Voy Turkiyadan porla kelibdi, olib kelishibdi. Voy mashina qalaniga qilib ovqatlar qilishyapti. Shoqazimovlarga 10 ball, 10. Вообще gap bo'lishi mumkin emas, dasturxonlarni ko'rdim, qanaqa dasturxon u. Ovqatlar, har xil ovqatlar bor-ku. Shashliklar, ikkima qisqichbaqalar, qisqichbaqalar ko'rdim, o'rtada qanaqa turibdi? Qizil turibdi-ku. O'rtada zek kishi o'qigandachi. Jahongir Otajonov kelib turib qizdirib tashagan. Uni aytmasangiz ham bo'ladi. Qistir-qistirlar qanaqa bo'ldi Jahongir akaga. Lekin bitta narsani aytamiz. Shoqosimovlarga gap bo'lishi mumkin emas. Shoqosimovlarga 10 ball beraveramiz. 10 ball. 10 ball kam, 20 ball beramiz. 20 ball mayli. Ha endi nima deymiz? Kuyov bola ozgina ko'paytirib ortida. Albatta o'ziga kelsa intervyu beradi. Lekin Shoqosimovlarga 10 ball. Voy! Hozir men intervyu berishga vaqtim yo'q-da. Yo'da ko'nglim ham qisib qolgan. Voy, lagarni olib kel. O'tiringlar, deb tushashdingiz. Qaynati kuyovga gap yo'q. Ayniqsa kuyovga. Mani kuyovim eplab bitta choyxona ham qila olmaydi. Ha endi ichki kuyov bo'lish ham oson emas ekan-da. Mana aziz teletomoshabinlar, Shoqosimovlarni kuyovi bilan oldimda o'tiribdilar. Biz ularga 200 ming so'm pul ajratib bergan edik. Ha shu 200 mingni nima qildinglar? Biz dasturxonni ko'rdik, boshqacha. Endi yetmaganiga qo'shib yubordi, o'zimiznikilarnikiga jalkami? Au, biz bergan 200 ming so'mni nima qildinglar? 200 ming so'mga benzin quydi. Benzin? Au, qolgan pulni qayerdan qo'shdinglar? Jo, hamma narsa biz yorida kiyib go'shtlar bormidi? Endi aytganman-ku, qaynatam general. Ya? 200 ming yetdimi ya hammasiga? 200 ming kam bu yo. Ya bu bunaqada bo'lmaydi bu. Agar mana keyingi sezonda ocha o'zi ko'rsatuvni. Ya 5 million qilib beraman.
5 million qilib. Unaqada qanaqa bo'ladi? Endi mayli aziz tomoshabinlar, har bitta asabgarchilikni ham bitta xursandchilik tomoni bor deganda, qaynota kuyovlarimizga ajoyib sovg'amiz ham bor, birinchi o'rinni olganiga. Qaynotaga blender, kuyovga vaza. Mana xo'jayin, bu safar endi o'tkazmasangiz bo'lmaydi xo'jayin. Qana ko'rsatib bu. Erkaklarni vaqti bormi senga choyxona mi choyxona? Zo'ruq qaynota kuyovlar birga. Qaynota kuyov bu boshqa ishi yo'q. Bu bola chaqani boqadimi choyxonada o'tiradi. Bizlar kim choyxonada o'tiradi? Cholda o'tiradi. Yig'ilib ish qolmagandan keyin. O'zini tush qolmagandan keyin. Kampirdan ham zirikib ketgandan keyin cholda o'tiradi choyxonada. Choyxona chollarning joyi. Yoshlarning joyi sog' nima hayot, harakat, mehnat. Kimning vaqti bor bu choyxonada o'tirishga? Savol javob qilib turib, xotinlar o'tiradi vali. 200 mingdan 300 mingcha pul beradi bordi. Bozor o'char qilib turib, keyin meni qaynanam. Meni qaynanam general edi-yu? Yo'q, yo'q. Qaynanam. Ko'rsatuv bor-ku. Qaynatam general. Ikkita ona xotin chiqib o'tirib turib, hammaga nasihat ko'taradi-yu. O'zi hali bitta piyoz kallasini olgan emas. Yo'q, yo'q. Ha? Bu bor ko'rsatuv-ku. Yo'q-ku. Men bo'lmaydi bu ko'rsatuv. Ijod qilmaysanlar. Sanlar parosat degan narsa yo'q sanda. Unda ko'rib boshqa bir ko'rsatuv o'ylab topish kerak. Bir g'oya aylanib yuribdi. Mashhur bir san'atkor olib chiqamiz. Bunga keyin har xil holatlar qilib turib xijolat qilamiz uni. Xijolat qilamiz. Orasida so'qib yuborsa ham mayli, desa. Chunki so'qilgan joylariga. Ko'rsatuv uchta ovozli bo'yatibdi. Ko'rsatuv to'xtaydi-da keyin. Hali ko'rsatuvni ijodkorlar bilan san, operatorlar hamma yugurib chiqib turib, o'zingiz bosing, o'zingiz bosing. Xijolat bo'lishi yo'q, xijolat bo'lishi yo'q. Ko'rsatuv. Keyin ashula ham ketaveradi, xijolat bo'lishi yo'q, xijolat bo'lishi yo'q. Ha, xo'jayim, buni o'zi bor ko'rsatuv-ku. Qanaqa xafa bo'lishi yo'q degan ko'rsatuv. Xafa bo'lishi yo'q. Bor ko'rsatuv bu. O'zingiz o'ylagansiz, xo'jayim. Men o'ylab topganmidim buni. Xo'jayim, asabingizni saqlang, qayerga saqlayman men? Omonat kassasida saqlayman men asabimni, a? Tug'al, ko'zimga ko'rinma! Qarindoshim bo'lmagan edim, bir kun ham ushlab turmasdim seni. Mening qarindoshim, bu mening qarindoshim. Mening qarindoshim.